Roza, sharmanda bo'ldim. Nima bo'ldi? Shukr akaning xotini bizni birga ko'rib qoldi. Xo'sh, yumma taladimi? Yo'q. Sen bilan meni mehmonga taklif qildi. Bebaho xotin ekan. Gidey ko'kdan yog'lar kan nur Nurafshon bog'larda uchrashar edik Ko'ngilda bir ajib halovat huzur Huzur baxsh oqshomlar ajrashar edik Kelasanmi derdim Qayrilashar chog' Kelaman deyarding Sekin imanib tilimning uchida hanuz shu so'roq hanuz yuragimni aylaydi mayil Biz yurgan yo'llarni birga jamlasak Bordi dishlarni yub kerak. Men yordamlashaman. Oyga piyoda Lekin bag'rimizda ko'ngil jon sarak Endi bu gaplardan kimga ne foyda Kelasanmi derdim Qayrilashar chog' Kelaman deyarding Mana shu ashula deb 15 yil avval qarmoqqa ilinganman Bilasizmi Malika Begona odamlarim haqidagi fikrni eshitmoqchiman Unga ko'nikib qolganmanmi Ko'p narsalarga e'tibor bermasligim mumkin. Ayol sifatida erim haqida nima deya olasiz?